Hozir opamni qo'shgan uchun taqdidni ko'rsataman men. Qonunlar bering, chiqib ketaman men hozir. Qaysi qonun tarafga? Qaysi qonun tarafga? 48 sudda hurmatsizlik qilishga sudda qonun talabini bajarmagan. Hurmatsizlik qildi. Qonuniy talab qildingizmi? Bo'ldi, men itarib yuborishdi meni. Mayli. Milliy gvardiya xodimi bo'ysunmayapti. Ichki ishlar qonuniy talab qilyapti bundan. Aka, eshikni oching deyapti. Mana xodimingiz. Mana eshikni bekitayapti. Nimaga sizlarni mensimayapti? Nima uchun mensimayapti sizlar? Aka, bo'ldi, ro'yxatni yo'q. Yo'q, nima uchun mensimaydi sizlarni? Masalan, yopdi-yopdi qilasizlar. Qorovi ham mensimayapti. Xavfsizlik bilan ta'minlanmayapti. Sutan mensimayapti. Sut idorasi, milliy gvardiya ham mensimayapti. Milliy gvardiya kim? Xavfsizlik ta'minlanish o'zi ichki ishlar sizlar. Mana bor o'zi. Sudya qani, eshitsin, jabrlanganlar bizlarni eshitsin. Sizlar yuqori turuvchisizlar. Sizlar boshqarasizlar. Kiring, bo'ldi, ro'yxatda o'tirsiz. Lavrashda xonasida turibmiz. Lavrash provokatsiya holatlarini uyushtirgan deb hisoblasa bo'laveradi bu holatni. Kameraga tegma deyapti. Kameraga tegma deyapti. Kameraga tegma. Shantaj. Yo'q, bu provokatsiya qilindi. Glavrash tomonidan qilindi. Va glavrash tomonidan, chunki glavrash kundalik turgani ularni chaqirdi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Bekto Tojboyevman. Jurnalistik surishtiruvim davom etyapti. Siz qaysi anodansiz? Effektus. Ha? Effektus axborot agentligidan. Qotib axborot izlashdan. Shuncha sudarchi, jamoatchi taraflar kelgan. Ommaviy axborot vositalari kelgan, lekin unga ruxsat berilmagan. Sizga, sizlarga kim aytdi mana sud bir narsaga kirishga biror kishi ruxsat berdimi? Kim bor sizlar? Assalomu alaykum, hurmatli sud hay'ati, sud ishtirokchilari, O'zbekiston Respublikasi davlat rahbari tomonidan hozirgi kunda olib borilayotgan islohotlar, ochiq keng saviyalar, sudlarni ochiqligini ta'minlash maqsadida O'g'ilarga ishonch, yanada xalqni manfaatini o'ylagan holda sudlarimiz xalqni o'ylayaptimi, o'ylamayaptimi, buning uchun xalqqa ko'rsatib berish maqsadida Toshkent shahar Effektus axborot agentligidan ayrim muxbirlar tashrif buyurganmiz. Bu holat bo'yicha kirishda gapirib oling. Bu holat bo'yicha gapirib oling. So'radingiz aytayapman. Bu holat bo'yicha eshik tagidan kirishda o'zimizni tanishtirib kirdik. Birinchidan tanishtirdingiz. Milliy gvardiya xodimlariga. O'zbekiston Respublikasi inson huquqlari bo'yicha mustaqil tashkiloti a'zolarimiz O'zbekiston Respublikasi Axborot agentligi xodimlarimiz bu borasida bo'lib o'tayotgan muzokara, ya'ni sudning yakuniy qismi, sud tergovi tugagandan keyin muzokara qismini yozib olishga hamda uni ijtimoiy tarmoqlarga O'zbekiston Respublikasi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunni 9-chi, 10-chi, 11-chi moddalariga tayangan holda sudga qonunni buzishga vakolat bermaganligini inobatga olib, OV vakillari qatnashishga, syomka jarayonini o'tkazishga ruxsat berishni so'raymiz. Rahmat. To'xtangiz. Meni savolga joylaysiz. Gapirib o'tiring. Mana shu yoqqa mana hozir ruxsatsiz meni xonamgacha kirib bordingizlar. Sizlarga kim ruxsat berdi shuni? Sizni binoyingiz bu taraf rasmiy tutishda, mana fuqarolarni ichida yana bir qator aytaman. Sizni binoyingiz yopiqmi yo ochiqmi? Meni binom ochiq, lekin sud sizni binoyingiz savolga javob bering. Sud binosiga kirish uchun ichki ishlar xodimi qo'riqlash bo'linmasiga siz ma'lum qilishingiz kerak, o'zingizni tanishtirishingiz kerak. Shu yoqdan kelyapman. Rasmiy tutishni oldiman, kelmoqchiman. Shu masalada sudga qatnashmoqchiman. Nima aytishingiz kerak? Siz mani xonamgacha bostirib kirdingizku hozir. Sizni xonangiz qabulxona hisoblanadimi? Yo'q, siz ruxsatsiz kirishingizga. Sizda savolingizga savol bilan javob berib turib tushuntirib o'tib ketaman. Sizni xonangiz qabulxona hisoblanadimi? Yo'q, meni xonam qabulxona. Sizni xonangiz davlat ahamiyatiga muhim strategik obyekt hisoblanadimi? Men reaktivni raketa ishlab chiqarasizmi? Men daxlsizligim bor, meni ruxsatim bergan. Jurnalistdan daxlsizligi bor. Sizga nima haqqingiz bor? Tartibda ishlang. Sud jarayonini siz ruxsatsiz meni olmasdan sud majlisiga kirganingiz uchun man sizga ruxsat etmayman. Sud majlisiga olishdan noroziman. Ichki ishlar bo'limi. Ijroani qo'lini olib chiqaring. Ichki ishlar bo'limi tomon men ham noroziman. Olishga noroziman. Ikkinchi taraf ham norizo. Rozimisiz? Olam meni. Ochiq so'raganimda. Xo'p, rahmat. Mana eshitdingiz holatda. Ruxsatlar sud O'zbekiston nomidan prokurorga qarating. O'zbekiston nomidan qaror qabul qiladi. O'zbekiston nomidan gapiradi. O'shani siz sudga hukmansiz deb qo'yapti. Bo'ldi, javob beraman. Familiyam Tojibov, ismim Elyorbek. Lubo qonunni buzgan bo'lsam javob beraman.
Tushundiradimi o'rta prokuror? Ruxsat olib kirishingiz kerak. Kimdan sizni olaman? Nima deysiz, hurmatli? Raymas. Rais olamanmi? Raisdan olishingiz kerak. Qarorlar o'zining eshitilmaydimi? Qolis premium qaror qabul qilinmaydimi sizlar? Yoki Termizda O'zbekiston Respublikasi tomonidan gapirib oling, gapirdingiz eshitib turdim. O'zbekiston Respublikasi tomonidan chiqarilgan qonunda Termizda qabul qilinmaydimi? O'zbekiston bo'yicha qonunlar hammasi bir xil davom etadi. Bir xil amalga oshiriladi. Demak, Oliy sud premium qarorida nima yozilgan? Taraflarning roziligimi? Oliy sud premium qarori bu tavsiya rahmatiga ega. Xo'p, qonun undan ustun hisoblanadi. Demak, qonun undan ustunmi? Qonun undan ustun. O'zbekiston Respublikasi jurnalistlar va ommaviy axborot vositasini himoya qilish to'g'risidagi qonunda nima deb yozilgan? O'qiganmisiz? Oliylarni o'qiganmisiz? Nima kerak degan joyi bor. Yo'q, chiqqan bo'ldi. U yerda so'rash kerak deb qo'ygan joyi bormi? Bo'ldi, men javobgar bo'laman. Agar ana shu qonunni buzgan bo'lsa, men javobgar bo'laman. Shunday. Tushuntirdimmi? Demak, taraflarda bir tomoni norozi bo'lsa, tartiblaring bir masalaning bilib olinglar. Siyomga qilinmaydi, kuzatuvchi sifatida ochiq sud majlisida qatnashib o'tirish haqqimiz bor. To'g'rimi, noto'g'ri gap deyapman? Yo, qonunni buzasizmi sizlar? To'g'ri. Huquqim chekkasimi? Lekin ommaviy axborot sudga qo'shilishi. Hozirgi so'ralish kerak. Hozir so'raladi. Siz norozi bo'lsangiz, o'rta prokuror, men sizga kartina chizib beraman. Biz ijtimoiy tarmoqqa yoritayotganimizda, sudga kirgizmadi deganda, qanday ishora beraman? Ha? Qatnashmasingiz uchun. Nima deysiz? Ruxsatsiz kirganingiz uchun. Ruxsatsiz kirganingiz uchun. Rad qilasiz. Hurmatli prokuror, advokat. Siz kirgizmadi, qatnashmasingiz uchun. Bilasizmi, men siz o'kashingiz kerak. Mijozim rad etgan shu qatnashmasi uchun. E'tirozim yo'q buni qatnash. Shubha bor. Shubha bor dedim. Marhamat, ishtirok. Hurmatli sud, ommaviy axborot vositalari bugun ochiq sudda qatnashishiga men tarafdorman. Siz xuddi shunday kelam kollegiyam fikrini qo'llab-quvvatlayman. Hozir advokatlarning gapiga qo'shilaman. Hurmatli advokat, hurmatli qatnashyapsiz. Siz to'xtating. Kimni oxirigacha eshitmadingiz-da? Ruxsat etsangiz. Hozir ommaviy axborot vositalari bular aytyaptiki, hozir hozirgi vakil kim dedingiz? Tojibayev. Tojibayev Ilyorbek. Tojibayev Ilyorbek aytdiki, biz ertaga shu ruxsat bermaganligingizni, agar ruxsat bermaganligingizni nimada isbotlaymiz? Shuning uchun biz hozir shu jarayonni syomka qilamiz. Agar ruxsat bermaydigan bo'lsa, biz qonun bo'yicha u kuzatuvchi qatnashamiz dedi. Hozir bular shuning uchun biz o'ylaymizki, bular bo'lishi shart hozir. Bizning ham tartibimiz shu. Bunda xalqimiz orasida yurib, uni qiynayotgan ijtimoiy muammolarni ko'rsatib berayotgan eng katta kuch bu mustaqil va xolis ommaviy axborot vositalari vakillaridir. Demokratik islohotlarimiz natijasida ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar mansabdor shaxslarni o'z ishini qonuniy asosda to'g'ri tashkil etishga undamoqda. Shu sababli ham davlat organlari faoliyati to'g'risidagi ma'lumotlarni jamoatchilikka to'liq va tezkor yetkazish maqsadida ularning har biridan matbuot xizmati ish boshladi. Aslida demokratik jamiyatda barcha davlat xizmatchilari ommaviy axborot vositalari bilan yaqin ijtimoiy hamkorlik qilishga o'rganishi kerak. O'rganmasak ertangi kunimiz, ertangi islohotlarimiz amalga oshmaydi. Shart o'rganishimiz. Ommaviy axborot hayotimizni ko'zgusi. Rost bo'lsang, ochiq bo'lsang, ularga hamma narsani aytgin. Mana shunday qilmoqchiman, mana shunday bo'ladi, mana u bugun, mana u ertaga. Qo'rqish kerak emas. Hamma narsani bir kunda yes qilamiz degan zaman o'tib bo'lgan. Qog'oz hamma narsani ko'taradigan zaman o'tib bo'lgan. Amal. Bugungi holat bo'lsa, mana takroriy ustiga kelib qoldiz. Va bu boshqami? Buyurdik. Mana sekin-sekin bosimlar bo'lishni boshlayapti. Kasal qotsa oyniklardan ham qochaveradi. Bu yer og'irlar yotmaydi. Og'irlar mana bu binoda yotishadi. Mana bu panjarali binoda yotishadi. Oching, oching. Sizlarga. Kishilar ko'ryapsizlarmi sizlar? Mashdan qilib qovollarga javob ko'rsatishadi. Mana mana qaranglar. Kasallarda mana shunaqa holat, tasdig'ini topyapti. Yana bir Farg'ona shahar narkologiyasida bo'layotgan holatda. Ha, joy, mana nimada fayada yotardi dedim-ku, fayada yotardi. Xonaga olib kirishmaydi, fayada yotardi, suvuqda.
Bu fuqaro O'zbekiston fuqarosi. Sovuq. Sovuq. Jurnalistlar. Jurnalistlar. Qarshilikmen. Jurnalistlar. Hojiboyev Beliyev. Gandun bilan. To'kilma. To'kilma vaziyat. Polizoni bilan qilyapsiz. Polizoni. Qo'yib qo'yib. Nariga bino ochiq edi. Kasallik ko'tarib olib kirib ketayotgan joy edi. Men orqasidan yugurib kelib, eshikni tortib ochib kirdim. Videoda siz topshirib berdingiz shekilli hammalaring to'planib chiqib to'palik qilinglar. Bu hamma gapirgan gaplari noto'g'ri. Bu gaplarni aka, menga qarash kamerani qo'lingizga oling. Hozir bu yerda glavvrach bilan ham, medbrat bilan ham gaplashamiz. Nima bo'lgan holatlar bo'yicha oydinlik kiritamiz azizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nafsim saka, olmaylar, sarsanasın. Sağ olun. Nafsim saka, olmaylar. Sağ olun. Nafsim saka, sarsanasın. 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 İtirazınız bulmasa. Bu bilardi işini hangi yapayım? Yaklaşık bulurum. Böyle itirazımız yok. Okay. Bilardi nasıl asıl için ne oluyor? Tuşa günü halat için bana tekrar sürüştü gibi toptuz. Ya bu başka mesele mi? Tuşa günü halat bu için bilardi nasıl asıl ne oluyor? Okay. Hadi bilardi çıkabilir. Yaklaşan da gibi mi? Hazır. Ha, olduğumuzda. Bu şöyle mi yapılasın? Hemşe değil mi? Uzabit başka metali gelişti. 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 Fakat işlemim var. Başka işlemim var. Siz zaten işlemezsin mi? Yok. Başka işlemim var. Ben açıp çünüşüm açıksam, jurnalistsiniz he? Yok. Ovalin muhbir basmışsınız? Yok. Arkeologiyasına taşlayıp buyurduk. Bana sekin sekin bosumlar buluştu boşluğu yaptı. Açıklıkta tayyormaz hali. Farg'ona şahar tibbiyot birleşmesi hodimlari, arkeologiya hodimlari açıklıkta tayyormaz. Bosumlar buluştu boşluğu yaptı. İşlerin yolunu, başka yolunu diyen gelsuzlar böyle. Bu holat bo'yicha vazirlardan tegishliligi bo'yicha biz orada chora ko'rib ko'rishlarini so'raymiz. Azizlar, ko'rib turganingizdek, mana bu bino, mana bu binoda panjara ortida har xil holatlar bo'lib o'tar ekan. Hozir biz iltimos qilamiz, agar ochiq bo'lsa, murojaatchilardan kelib tushgan vajlardan agar tasdig'ini topmasin deydigan bo'lsa, bu binoda ichida o'tirgan jabr ko'rganlar, qiynoqlarga solinayotganlarda ham bir qator gaplashamiz, ko'ramiz, joylarini ko'ramiz. Hozirda oradagi bino ambulatoriya hisoblanadi. Agar adashmayotgan bo'lsam, u yerda ham kasallar yotadi. Ular bilan bir qator suhbatlashishga harakat qilamiz. Azizlar, ketdik. Pastda mana ambulatoriya hatto bu kasallar qochmasin deb bekitib olishgan deydi. Kasal qochsa, oynilardan ham qochaveradi. Bu yer og'rilar yotmaydi. Og'rilar mana bu binoda yotishadi. Mana bu panjarali binoda yotishadi. Bu yerdan qochishi mumkin haqiqatan ham. Lekin mana bu binoni hozir mana biz kelishimizga qulplab olishdi. Bu har safar ochiq turadigan bino edi. Mana ko'ryapsizlar, biron bir panjarasi ham yo'q. Qochsa kasal birinchi etajdan ham qochaveradi. Bu yerda og'irlar yotmaydi azizlar. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Elorbek Tojiboyevman. Jurnalistik surishtiruv davom etyapti. Narkologiyadan yana jabrlanganlar mana ijtimoiy tarmoqlarda telefon raqamimni qo'yganim sababi jabrlanganlar birma-bir yog'ilib kelyapti azizlar. Kuni kecha Toshloq tumanidan, Farg'ona viloyati Toshloq tumanidan yana bir jabrlangan shaxs chiqdi murojaat bilan. Un bilan ko'rishdik. Sababi otasi jabrlangan, otasi demak vafot etgan, narkologiyada vafot etgan. Bir kunda kiryapti-da, o'sha kuni otasi vafot etgan holda yana qaytarib berishyapti. U shaxsni farzandi bilan gaplashdik azizlar.
Faqat yine bir iltimos bo'ldi, shaxsni yuzini ko'rsatmaslik sharti bilan bo'ldi. Buni, bu shaxsni manzilini kerakli organlar juda yaxshi biladi, kimligini, qayerdanligini. Marhamat qilib surishtiruv jarayonlarini olsin, ariza qilib berishga tayyor ekan. Sababi Toshloq tumani tibbiyot birlashmasiga olib borishganda soppa-soq holatida edi deyapti. Ichmaganida, bir kun oldin ichganida deyapti. Ertasiga ko'ngli aynigani uchun Toshloq tumani tibbiyot birlashmasiga olib borsa, u yerdagi bir qaysidir molpam, qaysidir garang uni infeksioniga jo'natishdi o'rniga narkologiyaga jo'natgan ekan. Ichmagan odamni bir kun oldin ichgan ekan. Ertasi kuni atravleniya bo'lgan shaxsni narkologiyaga jo'natgan ekan. Narkologiyaga olib borsa, narkologiyada vafot etgan holatida farzandlarini qo'liga berishibdi. Bir kunda aslida azizlar narkologiyaga emas atravleniya bo'lgan shaxsni o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar, infeksionniga, ya'ni viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib borish kerak edi. Chunki ko'ngil ayniganda. Lekin Toshloq tumanidagi yana bir tibbiyot birlashmasi xodimi kim bo'lishdan qat'iy nazar, garangmi, molpammi, bilmayman, tug'miya bo'lishi kerak, ko'ngli aynib turgan shaxsni narkologiyaga jo'natgan ekan. Bu qanaqa bu tibbiyotda Farg'ona viloyati tibbiyotida qanaqa molpam, mana shunaqa molpamlar pulni bir respublika bo'yicha tibbiyot sohasini qora qilib ko'rsatishyapti. Nima uchun ayrim bir guruchan ko'rmaksiz bo'lmaydi azizlar, bu tibbiyot birlashmasiga tegishli so'z emas. Yaxshilar ham bor, hammanglar o'zingizlarga o'g'omanglar, faqatgina mana shunaqa oq xalat kiygan tuppo'y molpamlar bor. Mana shunaqa qilib tibbiyot sohasini qoralab, bir respublika bo'yicha sog'liq saqlash tizimi nol degan holatga olib kelib qo'yib qo'yyapti. Lekin aslida O'zbekiston Respublikasini tibbiyot sohasi yaxshi. Uni ichidagi ayrim bir ishlayotgan molpamlar bor, tibbiyotni qoralash maqsadida qilgan. Mana savol. Ko'ngli aynib atravleniya bo'lib turgan odammi infeksioniga jo'natishdi o'rniga so'rashgan ekan, bir kun oldin nima qilgan desa, ichgani desa, narkologiyaga olib bordirgan ekan. Ertasi kuniga ko'ngli aynayotgan odammi, ichib ketayotgan odammi, u atravleniya bo'lishi mumkin, infeksioniyaga olib borish kerak edi. Lekin Toshloq tumani tibbiyot birlashmasi xodimi, bilmayman, mana fuqaroni juda yaxshi biladi, mutasaddilarimiz o'rganib kelish ko'rishib olsin, borsin yuzlansin-da aytadi bu fuqaro haqiqatdan ham bo'lgan holatda ariza qilib berishga tayyor ekan. Prokuratura organlaridan so'rab qolamiz, shu jumladan mana bu murojaatchining murojaatini qo'shib ketishdi. Sababi narkologiyada otasi vafot etgan ekan. Nima sababdan? Ukol qilganda-da, ukol qilganda-da davlina tushirayotgan qanaqa ukol qilgan bo'lishi mumkin? Shunga alohida e'tibor berib o'tkazishlarini so'rab qolaman sizlar. Rahmat. Dadam menda o'sha oborishdan oldin ertalab davlinalar tushib ketib, istimalar ko'tarilib ketgan ekan. Keyin o'zimizni maktab ambulatoriyada skoriya chaqirdi, o'sha davlinani ko'targan, bekor qildi. Bekor qildi, endi u ketdi, undan keyin xullas yana mazasi og'irlashib bo'ldi, tashlab qo'yibdi. Tashladi, endi davlinasini ko'targan, bekor qildi. Bekor qilib, keyin u ham bitta yo'llanma berib, o'sha kirgilikda narkologiyaga yozib berdi. Aynan kirgilidagi narkologiyaga olib borgan paytingizda mast holatidamidilar? Yo'q, endi bir kun oldin ichgan edi. Bir kun oldin ichgandilar. Keyin u paytda mast bas edi. Aynan o'sha kuni mast edi. Yo'q, endi faqat ko'ngil aynishi, davlina ko'tarilishi oqibatida olib borgansiz narkologiyaga. Ha, shu ichki ketdi, nima bo'lgan? Narkologiyaga olib borish kerak emasligini bu yerda aytilmaganmidi Toshloq tuman tibbiyot birlashmasida? Yo'q, unaqa narsani aytgan yo'q. Chunki bizga ma'lum bo'lishicha, ko'ngil aynishlar, bosh aylanishlarda demak, ularda infeksiya aniqlanib, gumonlanib, infeksioniyaga yotqiziladi-da, o'zi atravleniya bo'lishi mumkin degan gumon paydo bo'lishi mumkin-da o'zi. Shunda infeksioniyaga olib borish kerak bo'lgan. Aynan men sizga bergan savolim hozir aynan o'sha paytda mast emasmidilar degan paytimda infeksioniyaga borish kerak bo'lgan paytida o'zi. Siz aytayapsizki, hozir men agar to'g'ri ta'kidlagan bo'lsam, aynan narkologiyaga olib borgan paytingiz napravleniya bilan borgansizlar. Napravleniya ko'rsat, yo'llanma bergan, narkologiyaga olib borgansiz. Bir kun turganmilar, qaysi kuni bo'lgan? Endi birinchi kuni, 1-mart kuni olib borganmiz. 1-mart kuni. Shu endi ular ham davlina ko'targan, yuqori qilgan. Kechqurun soat 10 larda o'tib qoldi. Sizlarga telefon qilib xabar berishyaptimi?
Biz yine o zaman ayağımın işte karabiyonu da olup atıyordu. Yonlarda yotken mi dedi? Evet, yonlarda ayağımın karabiyonu da oldu. Yani ayağım telefon kıldı, keken dedi. Başka nime yaz veririz diye işte. Yani Farhan'a deyip ararken ki, ablasının önünde. Üçüne kadar yaz verişi yaptı dedi. Keken dedi. Yani ben top bar günüm için, uçan altıcı da utup oldu. Utup oldu da lan? Keken alıp çıkıp ettiler ha, uyuruda. Ekspertiza xulosalarida o'tkir nafas yetishmovchiligi. Onaxon har doim oldilarda bo'lganmikanlar, so'radingizmi? Ha, past yani bildi yonida. Men o'sha kuni olib borgan kunlaringiz. Kech paytra, ya'ni men kelordim, ayam men o'zim qarab turaman dedi. Shu bo'ldi, uyga yetib keldim, telefon qildi, keyin qaytib bordim. Unga to'g'ri yaxshi holatda yurganmidilar dedingiz? O'sha bir kun oldin yaxshi holatda yurgandi. Keyin unaqa yaxshi o'sha 7-tasi kuni umuman yaxshi holatda bo'lmadi. Bu bo'yicha huquq tartibot idoralaridan biron bir kimsa siz bilan bog'landimi? Yo'q, undan keyin birov bog'langan, hech kim. Ekspertiza xulosalarini kimdan, kim olib keldi? Ular bolnitsadan berishdimi? Yo'q, o'zimiz nimaga olib borishdan morgga. Morgga? U yerdan. Endi ashdan olib o'sha qog'ozni bir ertasi kuni olgani bordik. Shu nafasi yetmagan ekan. Shu ikkinchi kuni chiqardi deydi-da. Hozirda mana murojaatni o'zingiz qilyapsiz. Agar huquq tartibot idoralari tomonidan mabodo sizga nisbatan bosim bo'ladigan bo'lsa, siz davlat himoyasi ostidasiz. Amilam Tojiboyev, Ismailorbek, albatta men sizga buni kafil bo'laman. Qonun himoyasi ostida bo'lasiz. Mabodo huquq tartibot idoralari xodimlari siz bilan bog'lansa, holat yuzasidan tushuntirish xati berishga bosh tortmaysizmi? Yo'q, bosh tortmayman. Prokuratura organlari, ichki ishlarmi, xodimlarimi agar viloyatdagimi siz bilan bog'lansa, tushuntirish xati telefonda suhbat bayona qilishi mumkin, sizni chaqirmaydi ham. Berishga bosh tortmaysiz holat bo'yicha. Ko'ngli mash holatdan xabaringiz bor. Men deganim, onaxon mana yaqinda o'tibdilar otaxon. Onaxon yaralarini yangilab qo'ymaylik degan maqsadda siz o'g'illaringiz ha. O'g'illari sizga murojaat qilib, o'shanga chiqdingda endi. Bir-birimiz bilan. Yaxshi, rahmat. Ko'rib turganingizdek, azizlar, mutasaddi tashkilot rahbarlari, navbatdagi jabrlangan shaxslar, narkologiyadan navbatdagi hisoblanadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Kimsiz? Sudya yordamchisiz. Sudya yordamchisiz, jinoyatchilar bo'lishami? Qachon? Qaysi binosimi bu? Xonasimi, xalqni binosimi? Xalqni binosimi? Xalqni binosi. Xalqni binosimi? Sut binosi. Kim uchun xizmat qiladi? Jinoyat ishlari bo'yicha termiz masulini bilaman. Kim uchun xizmat qiladi bu bino? Xalq uchun. Xalq uchun? Xalq kiryapti. To'g'rimi? Xizmat qilasizlarmi? Bo'ldi. E'tiroz yo'qmi? Yo'q, e'tiroz. Bo'ldi. Ishlarni qilinglar. Ishimizda kelganmiz, bu xalq murojaati bilan kelganmiz. Xo'p. Chiqaravering. Tushundingizmi? Chiqaravering. Oling. Oling. Kimsiz? Siz kimsiz? Sutraysiz. Sutraysiz. Shoshmaysiz. Siz botib turmang. Oling oling. Bobaga qarshimisiz? Kimsiz bunda şantaj etmiyor? Jurnalist mi? Jurnalist size bir ruhsat verken... Nemeye ruhsat verirsiniz siz? Siz kimsiz? Sizi binoyuz kazmı? Halkı binoyuz mu? Bana ben jurnalist mi? Çıkıp durayım dedim. Nemeye çıkayım ben? Çıkıp dur. Nemeye çıkayım ben? Çakırayım bir yüzükkini. Siz karşı mısınız? Onunla düzeyemsiz mi? Ben jurnalist mi? Siz menge karşılık korsatkanız için cevap veririm. Ben cevap veririm. Cevap veririm. Siz cevap veririm. Siz cevap veririm. Siz cevap veririm. Arsini ko'rsatdim shu ikki marta tushdi. Sizga qarshi berasiz. Turarsizmi? Javob berasiz. Oldi siz javob berasiz. Siz javob berasiz. Siz bilan gaplashaman. 102 chaqirib siz javobgar qildirib oldi. Siz javob berasiz. Nima deyapsiz? Siz tumanni sotib olganmisiz? Siz nima sotib olgansiz? Siz sotib olganmisiz? O'zbekistonni bolasimi men? Chiqib turing dedim. Nimaga chiqdi? Hamma joyda oddiy fuqarolar xalq aybdor. Xalq aybdorsizlar. Mana aytayapman-da O'zbekiston Respublikasi fuqarolari aybdorsizlar. Nimaga aytayman, mana shunaqa xodimlar borki, O'zbekistonda har bitta fuqaro aybdor bo'lib chiqaveradi. Aybdor bo'ladi. Manqurt maddohlar borki, O'zbekistonda haqiqatan o'zgacha aybdor bo'lib chiqasizlar. Mana aytayapman sizlarga. Aybdor bo'lib, mana shunaqa aybdor qilib chiqish, aybdor qilib chiqarishadi. 2021 yil yanvarida Effectus sayt xodimlari Termiz tumani sud binosida sud raisi Odil Begimqulov pora olganlikda va ishni noxolis ko'rayotganlikda ayblangan lavhasi ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan edi deyapti. Qana videoda turibdi, Kunuz yozyapti buni. Buni Kunuz yozyaptimi? Demak, yolg'on axborot tarqatyapti. Kunuz o'zi videoni ko'rmagan-ku. Qayerda biz pora olganlikda aybladik sudyani?
Qayerda? Manbada yozib qo'yapti. Qayerida biz poraxo'rdi dedik sudyani. Qayerda biz buni ishni noxolis ko'ryapsan deb biz gapirdik. Avvalambor Xudo bor. Men Xudoga ishonaman. Hurmatli do'stlar, azizlar, sizlar bilan mana shunday holatlarda aytib o'taman. Haqiqat yo'q ekan. Bizning ustimizdan jinoyat ish qo'zg'atilgandan bizning xabarimiz yo'q. Mana shu o'rinda men aytib o'taman, sudya daxlsizligi deb aytilayotgan bir vaqtda jurnalistlarning ham daxlsizligi bor albatta. Bu holat bo'yicha bular hech qanaqangi oydinlik kiritilmayapti. Bizning O'zbekistonimizda mana shu AOK bor. AOK ham nima uchun bizda jurnalistlarning daxlsizligini himoya qilmayapti bilmadim, lekin mana shu prezidentga olib borayotgan, prezidentni olib borayotgan siyosatlariga qarshi o'yinmi bu? Yoki biz tushunmay qoldik, nima bo'layotganini prezidentimiz qanchadan qancha har kuni chiqishida aytyapti. Blogerlar, chiqinglar, olinglar, ko'rsatinglar. Jurnalistlar, ko'rsatinglar. Rasmini qo'yib ko'rsatinglar degan gaplarni aytib boryapti. Lekin bugungi kunda mana bu sabotajchi rahbarlar, sabotajchi organ xodimlari mana shunday jurnalistlarga, blogerlarga qarshi kurashmoqdalar. Biz qani bizni qamar, Otabekni qamar, yana kimni qamarkan? Nechta blogerni qamarkan bular? Biz mana shu savollarga sizlardan javob kutamiz albatta, do'stlar qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Blogerlar hech qachon orqaga chekinmanglar, chunki orqamizda prezidentimiz turibdi. Prezidentimiz ochiqlik siyosatini olib borayotgan bir davrda biz siyosatni qo'llab-quvvatlayapmiz do'stlar.